Bolam, jon bolam. Ha, shu telefon ham bor bo'lsin. Bolam, qulog'ingdan o'shani olib qo'ya, Xudoyim. Mana buni oyga hech tishim o'tmayapti. Menga qara bolam, bolam. Uf, nima deysiz buncha jonimga tegib ketdingiz-ki? Telefoningni o'ynamasdan yugurib bozorga chiqib kelgin bolam. Yumshoqqina non olib kel. Qara, nonlarim qotib qolibdi. Kecha ham aytuvdim. Olib kelmayapsan bolam. Nonga tishim o'tmayapti-da. Aylanib ketay. Yo'qdimi? Bo'lka non olib kelgan hech bo'lmasa. Non bor, mana borini yeysiz nonni. Men borib kelaman hozir. Havoni qarang, issiqligini. Men issiqqa chiqib borib kelishim kerak hozir. Onajonim. Bola. Uydamilar deyman. Onajon. Oyoqlarim tishlab turganda o'zim olib kelardim. Siz faqat shunday bahona qilasiz. Oyog'im og'ridi, eqim og'ridi, beqim og'ridi. Jonimga tegib ketdi. Turingda borib keling, yegiz kelyaptim, o'zingiz harakat qiling. Men chiqib kelishim kerakmi nima? Nima qilay? Oyoqlarim yurmayapti-da bolam. Bo'lmasa bir burda nonga zo'r bo'lib o'tirardim.